Allah ki amanat sizler, yollarınlar bir katar bulsun. Hemişe yakşı, şu yakşı işte boşlarsınlar, hemişe ümriyle de ahir geç, avruyla da bir. Allah hakikaten, sağ olun. Amin. Ular hamma ingizni kutib kelayotgan hayit bayram bilan chaqirdim. Bilamiz, hozir Xonobod shahriga Rossiyada yurgan otamiz nomidan onajonlariga hamda farzandlari, jiyanlariga sovg'alar olib ketyapmiz. Siz bilan birga qoling. Bilaman, men endi go'dakmas, ammo sevgiga mast yor vaslida bedor bedavo. Ona allasini unutgan beg'am bevafo. Boringizga shukr onam, ko'zingiz yosh ko'rmasin. Yuragingiz kengdir onam, qalbingiz rashkurasin. Siz shunchalar beg'uborsiz, mehri daryo go'zal onam. Ming bor shukr shukrlarga yetkazganingizga onam. Boringizga shukr onam, qalbi daryoyimiz, mehri giyoyimiz. Xudo sizni asrasin. Ramazonlarınız olsun, hoş geldiniz. Rahmet. Ramazan. Ramazon aytib boray onajon duoyingiz olgani mehringizga qolgani birga iftor qilgani chopib boray onajon onajon olib boray onajon iftorlikka nimalar Qur'on kitoblari, ruchkalar, Qur'onlari mana siz uchun eng yaxshilarini ilmda, eng original narsalar siz uchun. Rahmat. Muqaddas oyda siz muborak kunlar. Sizlarga jo'natdi rahmat. Alloh razi bo'lsin. Salomat bo'ling.
Bize dua kıverestler mi? Yönetken otamızı. Selamünaleyküm rahmet. الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم شكر لك يتكزيغانينغا بيحساب شكر اللهم yana yil yana shu oy yana shu aziz kunlarga el yurtimiz bilan qo'ni qo'shni qom qarindosh bola chaqalarimiz do'stu birodarlarimiz digonalarimiz va bosh egalarimiz bilan Alloh bizning hammamizni yetkizgan shu ro'zayi ramazon kunlarida bizni aziz qilsinlar bizni yo'qlabsizlar Alloh sizlarni yo'qlasin ota-onalaringizni baxtiga oilalaringizni baxtiga sog' salomat yuringlar baxtli saodatli bo'linglar qo'shaqaringlar Allohdan qo'shibdi qo'shagan qo'shgani bilan qo'sha qaritsin. Ilohi amin, amin. Allohim bizlardan har birimizdan umidvor bo'lganlarimizni ham ruhpoqlarga baxsh et, savoblardan. Avvalo Alloh o'zing rizo bo'lgin. Allohumma mag'firli vali validayya vali ustoziya vali jamiki mu'miniyya val mu'minat val muslimina val muslim. O Rabbim o'zing mehribonsan. Safarda yurgan har bir bola chaqalarimni ham qizlarimni oilasi bilan, Shohsanamxonda oilasi bilan Shoistaxonda oilasi bilan, Shahnozaxonda oilasi bilan, Ilhomjonda oilasi har birlarini oilasiga sog'lik, salomatlik, tanni sihat, xotirjamlik Alloh mehribonimdan so'rayman. Allohim, o'zing har birimizga o'zing yo'l ko'rsatgin. O Rabbim, o'zing mehribonsan. Alloh bizdan rozi bo'lgin. Har birimizni qalblarimizni go'zal qilgin. Ilohim, yuzlarimizni yorug' qilgin, irodamizni kuchli va mustahkam qilgin. İmanımızı kadir kıyın. O Rabbim. Rabbana etine fitneye hasanata ve fil ahireti hasanata ve kina azabınlar bir rahmet ki ya akabar amin. Allah Allah. Açımdan ya. Ona gözü aç bir yerse onu kitap tükene. Bu arada. Bu arada. Bu ikincisi. Bilasiz aka, buni tushuntirish hojat yo'q ekan demaga. Xo'p, mayli. Ilohim, mana shuni ushaganimizga behisob shukr, Allohga behisob shukr. Salomat bo'ling.